Aziz bolajonlar, bundan 20 yil muqaddam taniqli arxeolog Ahror Salimov poytaxtimizdan sal narida joylashgan, xalq orasida Ajinatepa deb nom olgan tepalikdagi qadimiy g'orni tekshirish uchun ilmiy ekspeditsiya uyushtirgan edi. Olim ko'hna xarita yordamida salkam 2000 yillik tarixga ega Ajinatepa g'oridan qadimgi Shosh davlatining yodgorliklarini, ayniqsa otashparastlarning muqaddas ma'budasi Vihraning oltin haykalini topish ilinjida edi. Juda ko'p izlanishlar va mashaqqatli qazish ishlarini olib borish natijasida arxeolog Salimov qadimiy xazinani topishga muvaffaq bo'ldi. Afsuski, olimning Abdulla ismli shogirdi o'z ustoziga xiyonat qildi. Biroq otilgan o'q ovozi g'orda tosh ko'chkisini keltirib chiqardi. Abdulla jon talvasasida xazinani ham, xaritani ham tashlab qochib ketdi. Ajinatepa g'ori esa iste'dodli olim arxeolog Ahror Salimovni abadiy o'z bag'rida olib qoldi. Nemis olimlarining tekshiruviga ko'ra, o'rgimchak ertalab o'z vaznidan 4 baravar. Tushlikda nima? 9 baravar. Kechki ovqat paytida esa voy bo! 13 baravar ko'proq ovqat yer ekan-a? Shunaqa ham bo'lishi mumkinmi? To'xtanglar. To'g'rimi? Gapingda ham jon bor. Nodir? Ha? Ye, Feruza. Ketdikmi? Yuringlar. Nima bo'ldi? Hech narsa. Ketdikmi? Yuringlar. Bekor keldim. Oqal, ko'zoynaging qani? Sumkamda. Nima endi? Ko'chada ko'zoynaysiz yurib bo'lmaydimi? Taqvolaman hozir. To'g'ri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Bolajonlar, bilgandirsizlar, bu Bibi xonim maqbarasi. Maqbarasi. Nega kech qoldinglar? Shunaqa bo'lib qoldi deb. Boshqa qaytarilmaydi. Boshqa qaytarilmasin. Uzr, siz kim bo'lasiz? Menman. Men mana shu muzey xodimi bo'laman. Sizlarni mana shu eksponatlar bilan tanishtirishim kerak. Endi bolajonlar, bilasizlarmi? Ko'pgina hududlarning xo'sh nomi biror bir voqea sabab paydo bo'lgan. Buyuk bobokalonimiz Amir Temur esa g'alabali yurishlaridan so'ng ayrim hududlarga xorijiy nomlar bergan ekan. Mana masalan, Jizzaxdagi Forij tumani, bilasizlar-a, Fransiya poytaxti Parij nomiga qo'yilgan. Farg'onadagi Bog'dod tumani esa Iroq poytaxtining nomidan olingan. Ajina tepa degan joy haqida eshitganmisiz? Ajina tepami? To'g'ri, shunaqa joy bor. Bu bizdan uncha olisda emas. Kumushkon degan tomonlarda joylashgan. Ye? Nega u yerning nomi Ajina tepa? Endi tarixda Ajina tepa haqida ko'pgina afsonalar bor. U yerda ajinalar, devu mahluqotlar yashagan ekan. Shu sababdan u yerga hech kim bormagan. Hatto hozir ham odamlar Ajina tepadan uzoqroq yurishga harakat qilishadi. Sizlar yana tomosha qilib turinglar. Men shu yerdaman. Agar biror bir savol tug'ilsa, bemalol murojaat qilaveringlar. Xo'p. Iye, shu ham gapmi? 21-asrda shunaqangi bo'lmag'ur gaplarga ishonadigan odamlar hali ham bor ekanda. Albatta bor. Bilsang, men u joyga borganman. To'g'rirog'i, buning uylari u yerdan uncha uzoqda emas. O'sha yerda eshitganman. Shamol bo'lmasa, daraxtni uchi qimirlamaydi. Bildinglarmi? Mayli, yuringlar, tomosha qilaylik. Kechirasiz, bir narsa so'rasam bo'ladimi? Bemalol. Ajina tepa haqidagi afsonami? Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta. Bu gaplarning hammasi afsona. Lekin har bitta afsona tagida ham haqiqat yotadi. Ana, meni gapim to'g'ri, tushundingizmi? Rosa ham qo'rqinchli joylar bo'lsa kerak-a, bolalar. Bu gaplarning hammasi yolg'on bo'lishi ham mumkin-ku. 10 marta eshitgandan ko'ra 1 marta ko'rgan yaxshi. Nima deysizlar? To'g'ri. Yo'q, aslo. Ikki quloqingizlarga ham quyib olinglar. U yoqqa borishni xayolingizga ham keltirmanglar. Tushunarlimi? Nima qilamiz? Bu cho'pchakka faqat Nodirga o'xshaganlar ishonadi. Bu cho'pchak emas. Ajina devlar bor hayotda. Kim bilsin, ehtimol to'g'ri gapirayotgandirsan. Obbo, sen ham shunga ishonyapsanmi? Buni isbotlashning birgina yo'li o'sha Ajina tepaga borib, hammasini o'z ko'zimiz bilan ko'rib kelish. Yo'q, muzey xodimi u yerga bormanglar deb tayinladi-ku. Demak, u yerda bir gap bor. Bo'ldi, ertaga yo'lga chiqamiz. Nodir, yur sen-chi. Bu bo'lam shunaqa bo'ladimi? Yur, yur tez-tez. Bu bo'lmasdan yur. Yur tez-tez bo'l. O'tyapti. Nima qo'rqasan? Hech kimga aytma. Sizni sotib qo'yasan. Meni qo'ri qo'ringlar. Qo'rim og'riyapti, qo'yvor. Chiq. Ey, chiq. Yurolmaysizlarmi? Sensiz zerikib qolamiz-da, Nodir. O'yinga aytmaganman axir. Bir bola bo'lib qolsam kim javob beradi? Biz javob beramiz, qo'rqma. Hayda, amaki. Bo'ldi-da, Nodir. O'tir. Ahamiyat bermay, amaki. Titqonog'i bor. O'zidan o'zi baqirib turadi. Ha? Kechirasiz.
Nodir? Ha. Ol, yeb ketasan? Yo'q. Ol. Yo'q. Shunaqami? Ol dedim. Bo'ldi. Qani chiqqanlar chipta olamiz. Qani kim qoldi? Chipta olamiz. Ey orqadagilar, yo'l kira haqqin tayyorlanglar. Mana chiptangiz. Xo'sh, kim qoldi yana? Kumushkongacha hali ancha bormi? Hali yarim soatcha bor. Yaxshi. Qani? Kim qoldi yana? Ukalar, joy bor-ku, o'tirib olinglar. Ke, o'tirib ol. Men bu yoqqa o'tiraman. Assalomu alaykum. Mana chiptangiz. Omon inson yetib olarmiz-a kumushkongacha. Yetib olamiz, sog' bo'lasiz. Qara, xafa bo'lib o'tiribdi hali ham. Bo'ldi endi Nodir, xafa bo'lmagin. Osh bo'lsin. Aytdim, nima qarat olaylik deb. Sunnat, damkratni topki. Qani? Hop, dekorga buzilmagan. Nimcha vahima qilasan? Hali hech narsa bo'lmadi-ku. Shu yetmay turdi. Xo'sh, endi nima qilamiz? Qaydam. Endi uyga qaytamiz-a? Nimaga ekan? Ajina tepa qorga boramiz. Ajina tepa qaysi tarafda ekan, ha? Mahalliy holdan so'rash kerak. Menga qaranglar, ozgina yuringlar. Yo'lni bukimdan so'raymiz. Balki birontasi bilar. Meni qornim ochib ketdi. Hozirgi yurchi. U hisob emas. Kechirasiz, bir narsa so'rasam bo'ladimi? Ha, bemalol. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Salom. Ha. Shu atrofda yashaysizmi? Ha, shu yerlikman. Tinchlikmi? Nega so'rayapsiz? Ajina tepa haqida eshitganmisiz? Nima haqida? Ajina tepa. Ha, eshitganman. Biz turgan mana shu yo'l Ajina tepaga to'g'ri olib boradi. Adirlardan o'tasiz. Daraxtzorlardan o'tib tepalikka ko'tarilasiz. Ana shu yerda Ajina tepa g'ori bor. Katta rahmat. Rahmat sizga. Nima, u yerga bormoqchimisizlar? Ha. Lekin u yerga borishni maslahat bermasdim. Nega? Bir kuni Qoplon laqabli itim bilan Ajina tepa g'origa bordik. Bir o'zim u yerga borgani qo'rqardim. Har holda itim yonimda bo'lsa bexavotirroq deb o'ylagandim. Biz ichkariga kirdik. Qorong'u va uzun-uzun yo'laklardan iborat bo'lgan g'orning ichi juda dahshatli edi. Qoplon yonimda bo'lgani uchun jur'atim yetib ichkariga kirdim. Shu payt qandaydir g'alati tovushlar eshitila boshlandi. Yonginamdan nimadir o'tgandek bo'ldi. Sharpamidi, arvohmidi, bilolmadim. Qoplon unga tashlandi. Men qoplon qayt! Qoplon qayt dedim. Qoplon ko'rinmadi. O'zimni esa tobora qo'rquv bosardi. Nima qilishni bilmasdim. G'or og'ziga yugurib chiqdim. Qoplon qayt! Qoplon! Qoplon qayt! Qoplon! So'ng itimni ingragan ovoz eshitildi. Nima ham qilardim? Uning ustiga ket tushib qolgandi. Uyga qaytdim. Ertasiga ham, indiniga ham o'sha yerga bordim. Itimni ko'p marta chaqirdim, ammo undan darak bo'lmadi. Shu tarzda kunlar o'tdi. Haftalar o'tdi. Lekin itim uyga qaytib kelmadi. Ha, mayli, men boray. Xayr. Rahmat sizga. Thank you.
O'zbekistonning noyob hayvonlari kitobida yozilishicha, respublikamiz hududida kobra, qora ilon, chipor ilon, shaqildoq ilon, kulvor ilon kabilarni uchratish mumkin ekan. Odatda ular cho'l va tog'li hududlarda keng tarqalgan bo'ladi. Xususan, dunyodagi eng zaharli ilonlardan biri hisoblanmish qum efasi, xalq tili bilan aytganda charx ilon. U ham bizning yurtimizda uchraydi. Menimcha, ajintepa shu yer bo'lsa kerak. Voy! Hey quyon, to'xta, qayerga qochyapsan? Shuncha joydan qaytib ketmoqchimisan? Men qo'rqaman. Bo'ldi, o'zingni qo'lga ol. Bormayman. O'g'il bolamsan? Ha, o'g'il. Yur endi. Lekin bormayman. Yur. Ey, yursen-chi. Ko'rmaysan? Ha, Nodir. Qo'rqoq. Ketdik. Yo'q, qo'rqma. Men yoningda bo'laman. Voy, fanarim ishlamayapti. Hech qisi yo'q. Menda ikkita fanar bor, faqat bittasi yaxshi ishlamaydi. Bir amallarimiz. Sovuq ekan. Aytmay, yo'qmi kech qilib? Ana, eshityapsizlarmi? Ha, uyga ketaylik. Jim, nimani? Qandaydir g'alati tush. Shamol-ku? To'g'ri, shamol. Lekin tovushi g'alatiroqmi? Voy! Ay! Ha? Nodir? Bu men, men. Qo'rqib qolding-ku? Tushir fonarini. Ko'zim olyapti. Hamma joyni ko'rib bo'ldik. Endi ortga qaysak ham bo'laveradi-ya? Bo'ldi-da endi, Nodir. Odam shunchalik ham qo'rqoq bo'ladimi? Feruza qiz bola bo'lsa ham qo'rqmayapti-ku. Qaranglar, bu yerda ikkita yo'l bor ekan. Qayoq qarab yuramiz? To'g'riga. Voy! Sharpa! Nima bu? Sharpa. Ketdik. Qo'shdik. Agar jonidan umiding bo'lsa, bu yerda bo'lgan. Nodir, joni juda ham shirin-a. Hammadan birinchi bo'lib qochib ketding. Hozir ko'rganimiz nima edi? Balki ajinadir. Balki arvoh, kim bilsin. Aytgandim-a, shu bexosat tepalikka chiqmaylik degandim. Hech qaysing quloq solmadlaring. Bo'lishim kumas. Axir qanaqasiga? Shunaqasiga. Bir kichkini, bir kattani eshitib bekorga aytishmagan eskilar. Bo'ldi qiga, Nodir. Bahslashni keyinga qoldiramiz. Mayli. Esiz, fanlarim tushib qoldi. Boshing omonligiga shukr qilsang-chi. Kinchichi. Cho'ntagimda. Seniki qani? Meniki. Meniki ham tushib qoldi. Bo'pti, ketdik bu yerdan. Thank you.
Qayoqqa ketyapsan? Bolalarni oldiga. Bilmaysanmi qayerdaligini? Yo'q, hamali bir amallab topolarman. Kutubxonada bo'lishsa kerak. Sen qayerga ketyapsan? Oshxonaga. Oshxonaga deysanmi? Ruh va arvohlar mavzusidagi kitoblarni o'qib chiqdim. Fan ularni mavjudligini qisman tan olgan ekan. Ya'ni arvohlarni mavjudligini qisman isbotlovchi dalillar bor. Lekin bu olimlar uchun yetarli asos bo'la olmaydi. Odatda arvohlar biror bir fojia yuz bergan joylarda izg'ib yurar ekan. Demak, kecha ko'rganimiz arvoh ekan-da. Ehtimol. Lekin eng qizig'i, arvohlarni odamlar bilan gaplashgani hech qayerda isbotlanmagan. Mabodo bunga kimdir guvohlik bergan bo'lsa ham, u yolg'on bo'lib chiqqan. Unda qanaqasiga? Nima bo'lganda ham mahalliy aholi bu tepalikdan bekorga qo'rqmas ekan. Ha, tan olishimiz kerak. Bu gal nodir haq bo'lib chiqdi. Ye, Nodir bugun kelmadimi? Hayronman. Eh, qo'rqoq-ku. Shuning uchun kelmagan. Qalaysizlar? Ye. Yaxshimisan? Rahmat. Salom, Botir. Yaxshimisan? Rahmat. Mana bu kaska. Mana bu sarimsoqlar. Toqqa ketayotganda ovolamiz. Ha? Nima? Kinolarda ko'rmaganmisizlar? Yo'q. Hamayli, nima haqida gaplashayotgan edinglar? Biz gaplashib bo'ldik. Buni o'zing yasadingmi? Ha. Bo'lgan ish bo'ldi. Yaxshisi, yomon xotiralarni unutib, tinchgina o'qishimizni davom ettiramiz. Aha. Mayli. Ye, oqilmi? Alo. Ha, oqil, qalaysan? Quloq sol, Botir. Tez yetib kelmasang bo'lmaydi. Nega, tinchlikmi? Oqil. Alo. Tushunmadim. Oqil. Qayerdasan? Oqil. Ey oqil, hazillashma. Oqil. Qanisan? Chiqa qolsang-chi?
Ey oğul, nima qilyapsan? Mana, mana senga. Mana. Mana. Botir menman, botir. Botir. Oğul, senmisan? Voy. Tur o'rningdan. Voy, kim bo'lar? Esing joydami? Nima bu qiliq? Nimalar kiyib olding? Senga bir fokus ko'rsatay degandim-da. Qanaqa fokus? Mayli, kir, tushuntirib beraman. Ay, shunaqa ham qattiq urasanmi? Oqil, bu qanaqa joy? Bu men ustaxonam. Zo'r-ku? Albatta zo'r bo'ladi-da. Mana bular ham senikimi? Ha, o'zimniki. Bilasan Botir? Hozir men senga tomosha ko'rsatdim-ku. Ha. Aslida bu unchalik qiyin emas ekan. Xo'sh, nima demoqchisan? Avvalo chiroqni o'chirish kerak. Shunda o'lja hech narsani ko'ra olmaydi. Sen esa maqsadga erishasan. Ha. Tegma. Buzib qo'yasan. Kel o'tir, tushuntirib beraman. Masalaning asl mohiyati hozir hammamiz uchun ham juda muhim. Voy. Buni qo'yib turgan? Sen gapni eshit. Aytdim-ku tushuntirib beraman deb. Eshityapsanmi o'zi? Ha, gapir. Bilasanmi? Hozir tutun bo'ldi-ku. Aha. Shunga o'xshab stroboskopdan foydalansang, sirli atmosfera hosil bo'ladi. Hozirgidekmi? Ha. Demak, men bir qadam oldindaman. Ye. Lupa. Vuy. Chalg'ima bunaqa narsalarga. Agar qo'rqinchliroq musiqa bo'lsa, yana ham yaxshi. Mana bu kiyimni ko'ryapsanmi? Ha. Dadamning eski kiyimi. Shu dadanikimi? Ha, endi ancha oldin kiyganlarda, lekin ishlatsa bo'ladi. Ha. Ovozingni qanday o'zgartirding? Ha, hozir. Mana bu qurilma yordamida. Qani, ko'ringchi. Zo'r-ku. Qayerni bosding? Mana bu yerini. Oqil. Qoyilman. Zo'r bu. Bu tomoshadan maqsad nima? Yaxshi savol. Esingdami, Ajina tepadagi voqea? Xo'sh. O'sha Ajinaga men ishonmayman. Nega? O'sha kunning o'zidayoq bir nimani sezgandek bo'lavdim. Feruzaning gaplaridan keyin esa ishonchim komil bo'ldi. Kimdir bularni hammasini atayin uyushtirgan deb o'ylaysanmi? Ha, albatta. Lekin nimaga? Kimga kerak shuncha narsa? Axir, o'zing o'ylab ko'r. Necha yillardan beri u yerga hech kim bormagan. Hamma ajin tepadan qo'rqadi. Bu gaping to'g'ri. Bu esa jinoyatchilarning makon qurishi uchun ajoyib imkoniyat. Ha, yasa. Endi kalla ishlayapti. Xo'sh. Oqil. Buni hammasini o'zing ixtiro qilganmisan? Axir bu hammasi meni ixtirolarim. Qoyil. Bu gapingiz ham to'g'ri. Ajina tepaga borishimiz kerak va buni isbotlashimiz kerak. Ajina tepaga. Yana Ajina tepaga bormoqchimiz? Ey, baqirma. Namuncha shang'ilaysan, Botir? Tezroq gapir. Esinglarni yeganmisizlar?
o'tgan galgi tomosha kamlik qildimi sizlarga? Taxminimizga ko'ra, bularning hammasi ko'zbo'machilikdan boshqa narsa emasdi. Biz shuni tekshirib ko'rmoqchimiz. Oqil, arvohning gaplari esingdan chiqqan ko'rinadi. Eslataymi? Qaysi gaplarni Nodirjon? Ovozing o'zgardimi? Yo'q. Men o'lsam ham u yerga qaytib bormayman. Aytdim-ku, bu qo'rqoqdan foyda yo'q deb. Feruza, borasanmi? Ha, albatta boraman. Mayli unda, uchalamiz boramiz. Ketdik. Yaxshi, boraveringlar. Vasiyatnoma yozib qoldirish esingizdan chiqmasin, ha? Qo'rqoq. Qo'rqoqmishman. Ehtiyot bo'linglar. Soxta qahramonlar. Chalish mumkin emas. Nima qilyapsiz? O'tiribman. Nechin sinfsiz? 8-chi. Ustozingiz ismi nima? Nazirova Komila. Tez darsga. Kech qolmasanglar, ha? Uzoq kutib qolmadingmi? Mayli, bahslash yo'q. Mayli. Ana, avtobus ham kelib qoldi. Ketdik. Bolalar! Ye? Qo'shmaylar! Men kelyapman. Nodirmi? Nahot Nodir bo'lsa, u qayerdan eshitdi? Men aytdim. Shunaqa. Ko'pon bolaning hikoyasidan keyin o'zimni sal g'alatiroq his qilyapman. O'tgan gal Feruza shamolning tovushini g'alatiroqligini payqaganda esingdami? Ha, chindan ham g'alati. Qo'rqinchlimi? Xuvani beriga qara. Feruza, ha, qo'rqib ketyapman. Yurortga qaytaylik. Qo'rqma. Biz 4 kishimiz. Xavotirga o'rin yo'q. Hech nima bo'lmaydi. Qiziq, o'tgan gal fonaringni shu yerda tushirib qoldirganding, to'g'rimi? Ha. Ammo u yo'q. Demak, bu yerda aniq kimdir bor. Yo'g'e? Ha. Unday bo'lsa, arvohga fonar kirmasdir. Tunu kuni televizorda zaharli ilonlar qorong'i va zax joylarini yaxshi ko'radi deb aytishgandi. Botir, ish qilib yo'lni eslab qolyapsanmi? Ha. Tag'in adash qolmaylik. Bu yerda faqat 2 ta yo'l bor-ku. Qanaqasiga adashasan? Kim bilsin. Ba'zi paytlarda xayolga berilib, maktabdan uyga qaytayotganda adashib qolaman. Yangi kashfiyotlar haqida o'ylab ketaman-da. Bir payt o'zimga kelib qarasam, qo'shni mahallada turgan bo'laman. Ko'zingni kattaroq ochib yursang adashmaysan. Oqil! Oqil! Bolalar, mana bu yerdan chiqsa bo'ladi. Kelinglar, katta teshik bor ekan. Ketdik, yuringlar.
ortimda. Bola qol Feruza. Men qol ketdim. Tutib berma, chiqyapman-ku, nodir. Tur. Tiqilib qoldim, Feruza. Ay. Rahmat. Xudoga shukr. Ey, qaranglar, bu yerda ham g'or bor ekan. Ajina tepada mushta g'or bor o'zi. Voy. Kuzatuv punkti-ku. Mana buni qara. Qara, notebook ham bor ekan. Mana bu kiyimni taniyapsizlarmi? Arvoqning kiyimimi? Demak, taxminimiz to'g'ri chiqdi. Bu yer jinoyatchilar makoni. Tezda suratga olish kerak. Uchun asboblar, cho'qmor, kaska, dinamit. Ye, falarim ku. Tezlashsam bo'larmidi? Nima? Qimmat falar bu. Nodir Shpayt ovqatlanishga balo bormi? Ye, yoqimli ishtaha. Chunchuq bir etsa yuraging shiretardi, yunodir. Qorning to'q bo'lsa hech nima pisand emas. Ey, qoyil. Oyoq tovushi. Bo'lla, kimdir kelyapti. Qochdik. Yuringlar, ichkariga kirib beramiz. Bo'la qo. Bo'la qo senchi. Hop, bo'l. Ana, yana qarovsiz. Bitta o'zim qo'rqaman-da. Befaysligini qarab mana bu yerni. Necha marta aytish kerak? G'orni qarovsiz qoldirma deb. Kameralar bor-ku. Mana hozir kiramiz. Kameralarni ko'ramiz. Endi kirib qolsa nima bo'ladi? Galvars. Hech kim g'orga kirmagan ham, chiqmagan ham. Chilama. Qani? Mana, turibdi top-toza. Qani, hech kim yo'q-ku? Senga shunday tuyulgandir. Tota. Bunaqa. Bu nima? Bunlar qayda paydo bo'lishdi? Qaydam? To'xta. To'xta. Ay!
Qo'ymang-chi. Qo'shdik. Shoshmalari. Hozir to'xtayman. Shoshma. Qo'lga tushdilaringmi? Qo'shvermasizlar. Ushlab olsam, kuningni ko'rsataman. To'xta dedim. Qochib ketdi. To'xta, nafas rosa olaylik. Ke, ozgina o'tiraylik. Axir u yerda Feruza bilan Nodir qolib ketdi-ku. To'g'ri. Endi nima qilamiz? Kimdan yordam so'raymiz? Telefonni ham quvvati o'chibdi. To'xta. Bir fikr keldi. Qochib ketdi-ku? Qochib ketdi? Nega urasan? Ovsar, hech bo'lmasa bittasini ushlash kerak edi. Hozir ular borib, bitta yantasi xabar bersa, nima bo'ladi? Ha? Shuni o'ylamabman. Odam bo'lmay ketdi. Yana nima? Bora. To'g'a. Kalta. Nodir, to'xta! Nodir! Nodir, to'xta! Feruza qani? Nodir, to'xta sen-chi! To'xta deyapman senga! Nodir, to'xta! To'xta sen-chi! Nodir! To'xta! Ortimdan sizlar quvlab kelayotganmidinglar? Nima? Kim deb o'ylaganding, Dovdir? Men jinoyatchilar deb o'ylayman. Feruza kelmadimi? Feruza? Axir biz birinchi bo'lib qochib ketdik-ku. Sizlar birga edinglar-ku. To'g'ri. Lekin biz yo'lda ikkiga bo'linib ketdik. Qayerda ekan-a? Kim bilsin. Balki u boshqa yo'ldan ketgandir. Yo'q. Bu yerda faqat bitta yo'l bor. Qolgan hamma yoq chakalakzor. Agar o'tib ketganida biz uni ko'rgan bo'lardik. To'g'ri. Hey, Feruza qo'lga tushgan bo'lsa-chi? Unday bo'lsa ortga qaytish kerak. Yo'q, to'xtanglar. Feruza qo'lga tushmagan. U qochganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Rostdan o'z ko'zing bilan ko'rdingmi? Ha, yuringlar qarsang toshni oldida kutib turamiz. Balki u o'sha yerda bizni kutayotgandir. Qayoqqa g'oyib bo'lishdi ekan bular? Pasroni qaraylik yur. Yur yur. Bo'l. Ketyapman. Bolalar! Demak, gap bunday. Ertagami, indingami, ular baribir kelishadi. Ha, kelishsa o'zim ushlab olib ularni qamab qo'yaman. Birinchidan, ular yolg'iz kelishmaydi. Ular milisiyaga xabar qilishadi. Lekin bolalarning gapiga kim ham ishonardi?
Agar ajina tepada jinoyatchilarni ko'rdik desa umuman hech kim ishonmaydi. Bunaqa ishlar ko'p bo'lgan. Qanchadan qancha qiziqib yoki o'ynab kelgan bolalarni qo'rqitamiz-ku. Lekin birontasiga zararimiz tegmagan. Demak, bolalar yolg'iz kelishadi. O'xshar, seni ham kallang bor ekan, ha? Ha, bor. Demak, bu yerni yaxshilab tozalab qo'yish kerak. Qani ko'ramiz, ularning qo'lidan nima ish kelar ekan. Hamma yoni yig'ishtirib qo'y. Ha. Bir o'zimmi? Nima? Xo'p, xo'p, o'zim. Shunday bo'lsa, yig'ishtiraman. O'qil, qara. Xo'sh, endi nima qilamiz? Feruzani qidiramizmi? Yo'q, militsiyaga xabar berish kerak. Ha. Bechora Feruza hozir qayerda ekan? Men bechora emasman. Feruz? Sen uchchilar meni bitta o'zimni tashab ketdilaringa? Feruz, mencha senga butirbrod olib qo'ydim. Mana. Xolasenchi, suv ham bor. Nima? Qorni ochgandir. Qiz bolani bitta o'zini tashab ketishga uyalsalaring bo'lardi. Senlar bilan gaplashgandan foyda yo'q. Borlaring. Hozir yana nimadir dedi. Bu tushsin senda. Bo'ldi. Feruz. To'xta, kechira qol. Feruz, xolmi kelgansan deb o'ylaganmi? Ketdik. Ey, shoshmang. Bolalar, bilasizlarmi? Buv aytadilar, agar odamni jin chalsa, ko'ziga har bolalar ko'rinadi deb. Ilmiy til bilan aytganda esa, gulluskinatsiya. Gallyutsinatsiya degan? Ishqilib. Hozir bu gapi bizga nima daxli bor? Tushunmadim. Endi aytib qo'ydim-da. Ha, bo'pti, xo'p. Militsiyaga xabar beramiz unda. Yur, o'tiringlar. Bizga ishonmaydi. Dalilimiz yo'q. Dalil-ku bor, lekin rasmlar xira olingan. Demak, Ajina tepada chindan ham jinoyatchilar makon qurgan. Ular allaqachon qochib ketib bo'lishgandir. Yo'q, u yerda dinamit ham bor edi. Qazishda ishlatiladigan uskunalar ham. Xo'sh, nima qildi? Yo'q, o'zing o'ylab ko'r. Jinoyatchilar bekorga Ajina tepani tanlashmagan. Ular g'orda nimadir izlashyapti. To'g'ri. Bo'lmasa shuncha ko'zbamachilik nima kerak? Qiziq. Nima bo'lishi mumkin ekan, ha? Balki xazinadir? Xazina? Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin xazina. Xo'sh, nima haqida gaplashyapsizlar? Shpionlar haqida. Shunaqami? Yo'q, kechirasan, qo'y. Bilasizlarmi, kechasi bilan kitob tutib chiqdim, internetga bog'landim, lekin hech narsa topa olmadim.
va ertalab tong yotganda mana bu gazetaga ko'zim tushib qoldi. O'qib chiqdim. Mana o'zingizlar qaranglar. Yaxshisi o'zing o'qib ber. Ha, o'zing o'qib ber. Mayli. Fanlar akademiyasi qaroriga ko'ra, taniqli olim, tarix fanlari professori Ahror Salimov Kumushkon tumanida joylashgan Ajinatepa g'orida arxeologik izlanishlarni boshlab yubordi. Professorning ta'kidlashicha, Ajinatepa g'orida qadimgi Shosh podshohligi davriga oid tarixiy xazinalar yashiringan ekan. Ana, biz albatta uni izlab topamiz, demoqda olim. Yarim yillik ekspeditsiya hech qanday natija bermadi. Fanlar akademiyasi arxeolog Salimovdan Ajinatepadagi ekspeditsiyani to'xtatishni talab qilmoqda. Ammo olim ekspeditsiya a'zolari uni tark etganiga qaramay, izlanishlarni yolg'iz o'zi davom ettiravergan. Menimcha mana bu Ahror Salimov bo'lsa kerak. Qaranglar, o'sha. Mana bu asosiy xabar. Arxeolog olim Ahror Salimov Ajinatepa g'orida fojiali halok bo'ldi. Ajinatepa g'orida arxeolog Ahror Salimov baxtsiz hodisa tufayli olamdan ko'z yumdi. U bilan birga bo'lgan yagona yordamchisi Zohidov Abdulla baxtsiz hodisada omon qolgan bo'lsa-da, afsuski xaritasiz g'orda adashib qolib, 3 kundan keyingina chiqish yo'lini topa olgan. Zohidov har qancha urinmasin, fojia yuz bergan joyni ko'rsatib bera olmadi. Biroq Abdulla Zohidov Fanlar akademiyasining talabiga bo'ysunmagan holda ekspeditsiyani o'zboshimchalik bilan davom ettiraverdi. Akademik Salimovning davomchilari paydo bo'lgan ko'rinadi. Ha. Jinoyatchilar xazinani topsa, muzeyga topshirishiga hech ko'zim yetmayapti-da. Ularni tezda to'xtatish kerak. Kim men bilan? Men. Men. Senchi? Albatta, sizlar bilanman. Yuringlar. Demak, gap bunday. Birinchi navbatda Rosa ham qo'rqinchli joylar bo'lsa kerak-a bolalar. Gaplarning hammasi yolg'on bo'lishi ham mumkin-ku. 10 marta eshitgandan ko'ra 1 marta ko'rgan yaxshi. Nima deysizlar? Yo, aslo. Ikki quloqingizlarga ham quyib olinglar. U yoqqa borishni xayolingizga ham keltirmanglar. Nima bo'ldi? Unda ketdik, yur. Kaltafahimlar, bolalar g'orda bemalol sayr qilib yursa-yu, bittasini ham ishlay olmasalaring, senlarga o'zi nima uchun pul to'layapman? Shef, hammasiga mana bu ovsar aybdor. Posta u navbatchi edi. O'zingchi, o'zing. U o'zing o'sha paytda qayerda eding? Bo'ldi bas. Ikkalang ham aybdorsan. Senlarni deb shuncha yillik mehnatim zoya ketishiga yo'l qo'ymayman. Nazoratni yanada kuchaytiringlar. Bu mushiklar ertangidan yana qaytib kelib qolishi mumkin. Shef, endi ularni yasama arvoh bilan qo'rqitib bo'lmaydi. Axir ular hammasidan xabardor-ku. Unday bo'lsa, mana bu bilan qo'rqitasan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Amaki yordamingiz kerak. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tezda Ajinatepaga borishimiz kerak. Amaki, Ajinatepada arvoh ko'rdinglarmi? Ha, to'g'rirog'i yo'q. Ha, mi yo'qmi? Avvaliga bizni arvoh deb o'ylagandik. Keyin bilsak, Ajina ekan. Qanaqa Ajina? Qayerda? Ajinatepada? Yo'q, bizni tushunmayapsiz. Sizlarni juda ham yaxshi tushunyapman. Ajinatepaga borgansizlar. U yerda arvohga duch kelgansizlar. Keyin bilsanglar, u arvoh emas, ajina ekan. Yoki maxluq. Katta-katta tishlari bor, tirnoqlari uzun. To'g'rimi? Yo'q, biz u yerda jinoyatchilarga duch keldik. Oho, buni senda yangilik-ku. Qanaqani? Bir boshdan gapiringlar-chi. Ular hamma yoqqa kameralar o'rnatib chiqishgan. Ichkarida esa noutbuk ham bor. Keyin qazish uchun zaruriy asboblar ham bor. Shoshilish kerak. Jinoyatchilar qochib ketmasidan. Tezda Ajinatepaga borish kerak. Xo'p bo'ladi. Hozir tezkor guruh chaqirib, hammamiz Ajinatepaga boramiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Faqat gapingizni isbotlaydigan biror bir dalil bo'lish kerak. Axir asos bo'lmasa, qanday qilib jinoiy ish qo'zg'ayman? Mana bu asos bo'ladi.
Ahror Salimovning tog'dagi ekspeditsiyasi. Fanlar akademiyasining qaroriga ko'ra, professor Eski gazeta-ku? Xo'sh, nima bo'pti? Bu hech qanday asos bo'la olmaydi. Telefon. Mana, g'orni ham surati bor. Nima bu? Biroz xira olingan, yaxshilab qarang. Mana bu notebook. O'tkazing. Mana bu esa arvoqning kiyimi. Bo'ldi. Yetar bolalar. Ajina tepa haqidagi ertaklarni mintasini eshitganman. Ma. Lekin biz ertak aytmayapmiz. Gapimiz rost. Gap shu. Qachon dalil olib kelsanglar, o'shanda gaplashamiz. Hozircha xayr. Endi nima qilamiz? O'zimiz harakat qilamiz. Bizni ish yor. Uch dono va bir baqaloq dushmanni qilamiz chatoq. Axir jinoyatchilar qurollangan bo'lishi ham mumkin-ku. Biz ham ularning oldiga quruq qo'l bilan bormayapmiz. Menda fanar, arqon, kamera, bolg'acha va boshqa narsalar ham bor. Menda esa ratsiyalar, qopqon, fanar va qurilishda ishlatiladigan uskunalar ham bor. Menda tibbiy malham va uxlatadigan dori bor. Axir kerak bo'lib qolishi mumkin-ku. Bizga fanar, arqon va tibbiy malhamlar kerak bo'ladi. To'g'rimi? Nodir? Ha? Nima dedim? Ketdik. Asosiysi, g'orda ko'rganlarimizni tasvirga muhrlashimiz kerak hammasini. To'g'ri. Bolalar, menda ovqatlar ham bor. To'xtab turinglar. Arqonni qo'yib tur, hozir chatmas. Borgan ishlatamiz. Xo'p, kamerani ol. Xo'sh, hamma tayyormi? Tayyormiz. Tayyormiz. Feruza, sen shu yerda qolishing kerak. U yer xavfli. Yo'q, nega ekan? Men ham boraman. To'g'ri gapirdi. Sen shu yerda qolib kuzatib tur. Mana oldi.
Mana burasini ol. Biz bilan aloqada bo'lib turasan. Bir gap bo'lsa-chi, menga xabar ber, xo'pmi? Ketdi. Oqil, Botir, shoshmanglar. Ketdik. Voy, bolalar, kutib turinglar. Mana suvni ham ol. Bo'pti, men ketdim. Qo'rqma, men Nodir. Biz shu atrofda bo'lamiz. Ahmoq. Qarele, kamera. Qani? Mana buni ishlab tur. Men nariyolar qarab kelaman. To'xta, yordamlashma. Ehtiyot bo'l. Sekin chiq. Yana bitta kamera topdim. Qayerda? Yuringlar ko'rsataman. Ketdik. Butunlay signal yo'qoldi-ku. O'sha tiranchalarning ishi bu. Yur, sekin boramiz. Ular g'orga borishadi. Yo'lga bir ikkita tuzoq qo'yganmiz. Zora yilinib qolishdi. Kelin ishlaydi. Ovsar. Qara, ketdik. Do'xtirlar. Eshityapsizlarmi? Nimani? Voy, qochish kerak. Voy.
Hech qanday tovush yo'q-ku. Boya eshitgandi. Nega vahima qilasan? Eshitdim. Endi Nodir qani? Boshqa tarafga ketuvdi. Daraxtzor kirib ketmaganmikan? Nodirning ovozi-ku. Nodir! Oqil! Botir! Yordam beringlar! Kim bor? Eshitdingmi? Ha, birga bo'lgan aniq. Bolalar, Nodirning ovozini eshityapman. Sizlarga ham eshitilyaptimi? Ha, biz ham eshitdik. Senga ko'rinyaptimi? Lekin uni ovozi chuqurlikdan kelayotganday. U daraxtzor ketgan aniq. U qo'rqoq ortga qaytib ketadi. Boshqa yoqqa ketgan bo'lsa-chi? Yur, qidiraylik, yur. Nodir, Nodir. Qayerdasan, Nodir? O'qil! Ahmoqlar nima deb o'ylaganmidlaring? Qalay? O'raga tushdingmi? Chaqmaqa. Qo'lini ber. Ber. Bo'l, qo'lini ber. Mo'choq og'risan. Sekinroq yuringlar. Oyog'im og'riyapti. Tegmanglar menga. To'g'ri. Bu meniki emas. Dur, o'qing. Nodirlarning qo'lida. Ular esa daraxtzorda. Tushunarli. Endi nima qilamiz? Feruza, nima ish qilishni bilasan-a? To'g'rimi? Ha, tushundim. Tushundim. Aloqa tamam. Voy tirrancha. Hali shunaqa narsalarim bor degin. Qani yur. Qo'yib yuboring. Bu og'riyapti. Solim. Bahona qil, rahim shafqat yo'q. Mung'illama. Qo'yinglar, iltimos. Amaki jon. Qani, yaxshilikcha ayt, ular nimani gaplashdi? Bilmayman. Oy, jim tur. Ko'zlarimga qara. Meni qarachi. Buni qara. Tegme! Foto kamera ku! Bering bu yoqqa! Ketar! Demak, bizni doim kimdir kuzatib turgan. Ha? Endi sen bizni bolalarni oldiga olib borasan. Tushundingmi? Tushundim, tushundim. Yaxshi bola ekan bu. Menga qara. Tegme! Meni aybim yo'q. Bo'lsin. Iltimos. Sen borasan. Men bunga qarab turaman, tushundingmi? Bor, o'zimiz rasman ovoz. Amaki, qo'yvoring, iltimos. Aka, jim tur. Menga qara, ey bola. Agar aldasang yoki qochaman desang, ko'zingni o'yib olaman, tushundingmi? Ha, tushundim. Qani bu yoqqa yur. Mana bu yerda noutbuk bor edi. Boshqa joyga ko'chirishibdi-da. Arvoqni kiyimi ham bor edi. Demak, ular bizni kelishimizni bilishgan. Tezroq bu yerdan ketamiz. Ular ortimizdan kelishadi. Nodirga hech nima qilishmasmikan? Yo'q. Ular bizni tutish uchungina Nodirdan foydalanishadi. Nodir qo'rqqandan aytib beradi hammasini. Balki aytmas. Nima bo'lganda ham bu yerdan tezroq ketish kerak. Ketdik. Yuringlar. Ah.
Feruza to'xta. Ehtiyot bo'lib yurishimiz kerak. Bu yerlarga tuzoq qo'yilgan. To'g'ri gap. Endi hammamiz yomon yurishimiz kerak. Kim bor? Yordam beringlar. Kalta qayerda? Yilla sekin boramiz. Kim bor? Nega javob bermayapsan, Galvars? Ovsar, gapir! Senlar qoch! Ket! Qoch deyapman! O'zim tushaman! Nima shovqin? Menga qara. Kim ota tushundingmi? Ovozing chiqarma. Ko'rasan mendan. Ovsar. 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 Bu ovsar ratsiyani ham dabdala qilgan shekilli. Botir ishla. Arqonni yechdim. Ey, menga tek babalarik. Ana bo'ldi. Sekin. Ana. Princh tayyor. Endi nima qilamiz? Bo'shatish kerak. G'orga boramiz. Ehtiyot bo'linglar. Yuringlar. Seni galvar tisam, hırt tenteye gensen ki o. Bu ne ateş? Hey! Uzuk, kaysık gen yamalıgım için huda seni menge yuvardı ha? Bir uzun işlemeyim ha mı? Barbı bir tiri paydan diyeme genden ki. Okul, ne kıl yapsan? Kopkan koy yapma. Kopkan? Kurma yapsan mı? Kul be yakın. Yo'lak esa bitdi. Jinoyatchilar shu yerdan o'tishadi. Tushunarli. Feruza, sen tashqarida poylab turasan. Doridan qoldimi? Ha, bor. Yaxshi. Ketdik. Tushunarli. O'qil, o'qil, men bu yerdaman. Qo'lim yechvor. Rahmat. Arzimaydi. Tur qol. Nodir, endi yana bir ish qilamiz. Botir. Ha. Bu oxirgi urinishimiz bo'ladi. Hamma diqqat bilan ishlasin. Uh-huh.
Shunqorlar. Endi qolga tushdinglarmi? Qochding. Hey, baribir qo'limga chiqsanlar-ku. To'xta! To'xta deyapman. To'xta! Oqil qara, u qo'qonni tushdi. Oqil, oyog'ini ushla. Yuruvsa bo'la qol. Qo'ysa. Buni mahkamroq bog'lab qo'yish kerak. Ketiga olib chiqamiz. Ko'tardik unda. Bo'la qolinglar. Yaxshilab bog'la. Bo'p qoldinglarmi? Hozir. Men hozir kelaman. Kechilib ketmasin. Siz? Qoyi. Siz? Tasanno. To'rtta churvaqa shuncha ishni eplay oladi deb hech ham o'ylamagandim. Mana bu ikkita. To'g'rirog'i 1.5 ta. Landovorni o'rniga sizlarni ishga olsam bo'lar ekan, ha? Oy! Bo'lakay. Ushashlingdan qay. Qani, ana buni qo'lini yechinglar. Yech dedim. Siz bu yerda xazina qidiryapsiz. Men bilaman. Chakchimas. Bu yerga kelishdan oldin rosa tayyorgarlik ko'ribsizlar, ha? Arxeolog Salimov eplay olmagan ishni siz qanday uddalamoqchisiz? Men bir necha yildan beri bu xazinani qidiraman. Ertami kechmi baribir maqsadimga yetaman. Tushundilaringmi? Qayerdan bilasiz? Balki hech qanday xazina yo'q bo'lsa-chi? Bor. Salimov uni o'limidan oldin topgan. Buni hech qanday isboti yo'q. Isboti yo'q. Bundan 20 yil burun professor Ahror Salimov Ajina tepa xazinasini topish maqsadida ekspeditsiya uyushtirgan. Salimovni ayniqsa 2000 yillik tarixga ega bo'lgan muqaddas Vihra haykali qiziqtirgan. Ammo bu haykal nafaqat unda, balki ayrim chet ellik millionerlarda ham qiziqish uyg'otgan. Qoynoqoy, sizda ham katta qiziqish uyg'otgan, shundaymi? Lekin siz tarix muzeyida ishlab kelgansiz. Bu borada esa o'zingizning rejalaringizni amalga oshirmoqchi bo'lgansiz. Ha, topdim. Xazinani nima qilmoqchisiz? Qora bozorda mumatoqning qiymati bir necha million dollar turadi. Bo'ldi, bo'ldi. Ortiqcha qaltis harakat qilmanglar. Aks holda o'tib tashlashimga to'g'ri keladi. Menimcha orangizda kimdir yetishmayapti-ya? Sheriginglar qani? Haligi biz hammamiz shu yerdamiz. Yana kim bo'lishi mumkin? Oo. Xo'p, mayli. Qani? Uchalay, mana bu yoqqa o't. Qimirlama. Sumkalaringni yechlaring. Ularning orasida baquvvatroq sensan shekilli.
bog'la do'stlaringni. Voy, ov sarqani. Sendan so'rayapman. Turorningdan. Tur. Nima ahvol bu, ha? O'zingga kel dedim. Qani? Ey, buyoqqa o't. O't buyoqqa. O'zingga kel, to'nka. Yaxshilab bir-biriga chirmab bog'la. Bo'l. Oyoqlarini ham bog'la. Bordiyu, sheriklar biron bir joyga xabar bersa, do'stingizni qaytib boshqa hech qachon ko'rmaysizlar. Tushundingmi? Buyoqqa yur-chi. Ozg'inligini qaranglar. Odam ham o'zini shunaqa ahvolga soladimi? Meni qo'y, bu o'sha bola aytib bo'lsa kerak. Qaysi bola? Cho'ponchi. Ha, laqabi nima edi? Qoplon. Ha, qoplon. Hozir senga bechoragini non beraman. Nimadir shtirlayapti. Ketdik tezroq, ular kelishyapti. Qochdik. Feruza, mana fotokamerani olganda ichidagi rasmlarni militsiyaga ko'rsatinglar. Albatta ishonishadi. Bir o'zim boramanmi? Albatta yo'q. Senchi, senga nima bo'ladi? Bahslashga vaqt yo'q. Biz Botir ikkimiz jinoyatchilarni ushlab turamiz. Hademay ular bizni qochganimizni bilib qolishadi. To'g'rimi Nodir? Ha, buni payqagan zohoti yo'q. Juftakni rostlashi turgan gap. Ularga qarshilik qilishimiz kerak. Qanday qilib buni uddalamoqchisizlar? Bu yog'ini bizga qo'yib beringlar. Bor qolinglar endi. Ketdik. Xo'p, yaxshi. Ehtiyot bo'l. Voy nanaqlar, qochishibdi-ku. Qayerga ketdi ular? O'tib yotdi. Bilmayman. Ey, hali ham qotib yotibsanmi? Ma, ishla. Juda aqlli bola ekansan. Qani, yoniga o'tir. O'tir. Shuncha yillik mehnatim-a. Ey, yaqacha. Arqonni olvon. O't bu yoqqa, yur sen ham. Endi ko'rasanlar mendan. Amaki,
Amakim. Yordam iskere. Ne yap? Tinchli mi? Ne bo'ldi? Yana nima bo'ldi? Ajina tepa. Ajina tepa tezroq borish kerak. Qachon qutulaman shu ajina tepa cho'pchaklardan, ha? Shoshilmasak bo'lmaydi. Ishonmayapsizmi? Mana gapimizning isboti. Qarang. Oqil bilan Botir ham o'sha yerda. Bu suratlarda bir gap borga o'xshaydi. Ko'ring-chi. Bir emas, ko'p gap borga o'xshaydi. Xazinani muzeyga topshirish kerak. Ko'p gapirma, jiblajibon. Sen qayerdan tushunarding pul nimaligini? Qani, siz yurt xoinisiz. Sotqin! O'chir ovozingni. Ahmoqlar nima qildi ekan? Ishongan men ahmoq. Ketroq, ketdik. Qanular. Ana u yerda. Yeki roqaydaylar uxlab olmayapti. Qimirlama! Qona nima qilib? Mahkam shuna. Ola. Nima qilyapsizlar? Agar berasizlar bu o'zi. Yo'qmi? Daqiqa keldinglar. Qo'rqmadinglarmi? Yo'q, yaxshimiz. Bolalar, biz yetdik. Yürüyler. Gittik. Qoplon o'z egasiga qaytarildi. Muqaddas vihra haykali esa muzeydan o'rin egalladi. Eng asosiysi, Ajina tepa g'oridan hech kim qo'rqmaydigan bo'ldi. Akademik Ahror Salimovning nomi esa yurtimiz tarixiga abadiy muhrlandi.